Yarim tunda og'risam, bir zot dardimni bildi. Mushtu parim munisam, onam. Katta rahmat hammalaringizga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Avvalambor kayfiyatlar yuqori bo'lsa, bir guldiroz qarsaklaringizni ayamaysizlar. Mana sizlar bilan Qaravul qishlog'ida ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mana bugungi Onajonim loyihasining bugungi baxtli onajonimiz Saodat onamizning shukrona kunlariga hammalaringiz xush kelibsizlar. Assalomu alaykum yana bir bor, opa. Tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin. Mana shu farzandlaringizni baxti kamolini ko'ring, mana shularni boshiga ilohim sog' bo'ling. Kulib turasiz. Yonimizdasiz, borsiz. Omadim onam, hamisha onalarimiz boshimizga sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin. Yoshligimizda onam eshitsin, otam eshitsin deb baland ovozda yig'lar ekanmiz. Kelsin, qo'liga olib ko'tarib bizani o'ynatsin deb. Amakimdan chiroyli tabrik so'zini eshitamiz. Amakim bitta chiroyli tabrik qilib berasiz endi, marhamat. Avvalambor hammalaringizga assalomu alaykum. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Mana shu umr yo'ldosh yuzlarga kirsin. Hammalaringiz xonadoningizda shu yaxshi yaxshi kunlar bo'lsin. Rahmat. Men shu fursatdan foydalanib, bu ikkala yoshga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Har doim farzandlari boshiga omon bo'lib, rahmat shu kelinlar hammasiga shu xizmatda bo'lganlari uchun minnatdorchilik bildiraman. جان بالا چشمانم گریان جان تو را رنجاندم ناامید کردم گناهم گذر جانانم تو را رنجاندم ناامید کردم گناهم گذر جانانم رنجیده رنجیده از من گناه چینیده گویا سرم بریده از من چرا رنجیده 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 از من گناه چینیده گویا سرم بریده از من چرا رنجیده از من چرا رنجیده. Xush kelibsizlar avvalambor hammalaringiz. Mana bugun oyijonim tug'ilgan kunlari, 100 yoshlarga kiring, baxtimizda hamisha sog' bo'ling. Eng yomon kuningiz ana shunday o'tsin. Tabriklayman, yuzlarga kiring. Baxt sevgilar. Assalomu alaykum, hammalaringiz xush kelibsizlar. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bu amlon bilan doim bizani baxtimizda sog' salomat bo'linglar, dard ko'rmanglar, g'am ko'rmanglar. Farzandlarimizni to'y tamoshasida har doim nimamizda uyimizni peshkosida to'rda o'tirish nasib qilsin. Baxtimizda sog' bo'linglar, chin qalbimdan tabriklayman. Xuddi hozir bu joyda o'tirganim jannati bog'da o'tirganday. Hammalaringiz gul rayhon bo'lib o'tiribsizlar. Iloyim, ukam bilan kelin qo'shapir bo'lib, 100 yoshlardan oshib, hammalaringizni farzandlaringizga duogo'y bo'lib o'tirish nasib qilsin. Xudoyim o'zi ko'rguvchi, bilguvchidir. Hammalaringizni xonadonlaringiz teng, o'zlaringizdan ko'payib, farzandlarni kamol murodga yetkazib, ana shu ota onani doim duosini olib o'tirish nasib qilsin. Singlimni tug'ilgan kuni ekan, shu fursatdan foydalanib men bu kuyovimni hamda singlimni chin dildan tabriklayman. Bular uzoqdan uzoq umr ko'rsin, aqli saodatli bo'lsin, farzandlarining huzurini ko'rsin. Har doim mana shularni xonadonida shunday yaxshi kunlar bo'laversin. 100 yoshlarga kirganda ham biz mana shunday muborak bo'lsin deb kelishdi. Alloh muyassar qilsin. Bularga Alloh shuni nasib qilgan ekan. Shu yoshlarni bularga ham shu yaxshi kunlar nasib qilsin. Shular ham qo'sha qari farzandlarining rohatini ko'rsinlar. Mana shu kelinlarga, o'g'illariga, nevaralariga man ham uzoq umr tilayman, sog' salomat bo'lsinlar. Bundan orttirganlari hamisha yaxshi kunlarga, to'ylarga muyassar qilsin. Ming marta rahmat shu ishlarni boshlab tashkil qilib, shunday izzat hurmat qilib shu yo'llarni qilganlari uchun biza minnatdormiz hammalaridan. Hammalariga kuch quvvat, xayr baraka bersin. Musofirda yurganlariga ham barakasini bersin. Katta rahmat sizlarga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi tabriklarimizni ozgina keyinroqqa qoldiramiz endi, opa. Ozgina bir kayfiyatni ko'tarib olaylik. Mana qarang, turmush o'rtog'ingiz bilan qachon oxirgi marta bir raqsga tushdingiz? Ha? Amaki, eslab bilasizmi? Qachon oxirgi marta raqs o'ynagandingiz? Eslolmaysiz a? Qoyil e? Hozir qarang, mana shu jigarlaringiz aytdilarki, bir chiroyli qo'shiq, bosh qo'shiqni qo'yasan. Bir er xotinlar bir o'ynataylik dedi bular hozir. Navbatni bir shu qo'shiqlarga beramizda, hammalaringizni davramiz markaziga raqsga taklif qilamiz. Ozgina kayfiyatni ko'targan holda albatta. Qani, marhamat. هی بانو، هی بانو، هی بانو، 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 بنشین بروی زانو، غوغا بخوان کن. از این ناز ناز کرشمه، گلم دل کشمه کشمه، دلم دل کشمه کشمه، دلم وای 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 وای. نازنین خونچه گلی من، این سری کوچه گلی من، دختری کوچه گلی من، کوچه به کوچه گلی من، ناز بیا، ناز بیا، ناز گلی من، ناز.